Qancha bo'ldi borib qo'yganingiz, necha человек yuribdi? Buni o'tgan yil qo'ydimmi, bu yarim bir qo'ydimmi? Ha? Пробег земли. Пробег нормально yurdi. 70 ming. 70 minglik yurdi-da примерно, to'g'ri? Примерно yurib qolgancha. Buchi bular. Burada Bular ham bittada qo'yilgan? Yo'q, buni ikkinchi partiya olib keldi. Bittada qo'yilgan? Ya, o keyin qo'ydi. Bizim bolalar bu. Ha, bu mana bu birga qo'yilgan, to'g'rimi? Bunisi qancha yurdi mana bu hali? Ya, bu yaqinda qo'ydik. Bu yangi. Birga bo'lgan-ku buni. Kliperi hammasi. Shuning uchun oldirib qo'yganman, lekin buni kliperini olgan ekan. Bu qancha yurganini bilmaysizlar lekin. Buni ham shu atrofda 60-70. Ha, 60-70 atrofida. 50. Ana bu mana bunaqa balonlarimiz. Ha, запаска. Bular karyerga yurib turgan mashinani balonlari. Karyerda hozir yurib turgan. Samosvalnikimi? Samosvalniki. 40 tonnalik, 25 tonlar ekan. Rasmiy. Qancha yurgani? Bu lekin ko'p yurmagan. Bular 30-40 ming atrofida yurgan. Samosvalda bo'lgan. Karyerda Чисто. yurgan. Lekin чисто karyerda yurganga 30 ming qonaqali, qonaqasi. Shuni Ya, o'zi 20 ming, 25 minggacha kerak. Yeb tashlayveradi.